Quyonshovozlari mana hozir bizani quyonlarimizga qiziqib kimlardir karliklarni, kimlardir pandalarni, kimlardir rekslarni so'rashyapti. Mana hozir bitta общий video qilib beraman. Karliklardan boshlaylik. Hop, karliklarimiz mana bitta 10 karlik birinchi tug'ishi. Mana. Mana otasi. Bu otasi mana. Galiboy glazmas lekin. Bugun kallasi katta narsa. Mana yani. Bizda 4 ta liniya karlik bor-da erkaklardan. O'shalardan jurnalga qarab beraman, har xilidan qo'shilgan mana. Mana bunaqa vashi mini lob basharalaridan ham bor. Oyla oyla qilib sotib yoramiz. Orada takka burgundlarimiz bor tug'gan. Mana mashinani ham tegida chiroyli bollari bor. Bu ani dekorativni, yungi uzunroq sifat. Mana bunaqa satin salandirdan chiqqani bor. Samka bu. Unga qo'shgani erkak yo'q, yotibdi qo'shilmasdan. Bizda tikka quloq erkak yo'q. Mana yana karliklar. Jurnalga qarab aytib beraman qaysinga qo'shilganini. Mana yana karliklar. Kelishtirib kelishib beraman. Orada Rexi ham bolasini boqib bergan. Bunda ham bola bor. Vashi chiroyli bolalari bor. Bolalarini ham ko'rsatib keta qolaman. Mana bolalari bilan berib yuboramiz. Pulini kelishtirib kelishtirib. Mana yana karliklar. Qaysi bolalarga foydalanib olinglar. Mana Rexi dalmatinimiz. Ichi dipti gepardikini ham qo'shib qo'yganmiz. Atak har doim o'ziga o'xshagan tug'adi. Buni ham kelishtirib berib yuboraman oilaviy. Mana Galiboy Rexga gepard qo'shib yuborganmiz. Galiboyimiz yo'q bo'lgan uchun. Kelishtirib berib yuboramiz. Mana tikka quloq karliklardan. Sametsio yotibdi. Bu yerda nimalar bor? Mana satillar bor. İkide türüyünge, üçte kızıl, ya da üçte kızıl, üçte kora, enzebe, altıste bolası bilem. Mami enzebeğini pandagi koşudum. Eri kesel bu paganda. Tiki digi britvollar bilem, ozu toza narsa. Yani ikide enzebeğimiz bor. Rex çörni otter bor. Giyim amdaki baranımız bor. Dekoratifinin cülli. Küçük gökşiydi. Bunu ya koş koygamız. Makfiyge. Bu pandalarni ko'rdinglar? Bu panda hozir 5-6 ta odam aloqaga chiqib, uje narxlarini gaplashdi. Hali hech kim bilan baraka qilmadik. Javobini aytib o'ramiz shot. Rex chorni o'tdir mana bu ham. Tegi qizarish, ancha qizarib qopti. Ikkita satin shinshilamiz bor. Ikkalasini olgan odamga 400 mingdan berib yuboraman. Erkak yo'q bunga mana bilqillayapti. Ko'rinmi birini yeb. Mamlaga suv berib qo'ygan. Mana Makfi samesimiz bor. Bolani zo'r beradi, rasa chiroyli beradi. Kallasi ham katta. Ko'pchilik tashiydi, kallasi uzunini tashiydi. Mana. Kelishtirib berib yuboriladi. Karlik kalifimiz bor. Mana qish keldi, quloqlari qoraydi. Mana. Bu ham vaqti chiroyli bola beradi. Endi o'ziga o'xshagani yo'q deb qo'shgani. Keyin Rexa baranimiz bor mana. Rexa baran. Samets bu. Bu ham samets. Bu ham tuma mana. Mana Rex gepardlar bor. Keyin mana pandadan tug'ilgan. Ikkalasi ham samka. Mana gallandi. Ikkalasi samka. Mana bular baraka bo'ldi. Chorni otterlar 100 mingdan. Trikolor bor. Oq karlik bor. Erkak, reynkarlik bor, bu ham erkak. Kerak bo'lsa 300 mingdan berib yuboramiz. Dalmatinni mana eri. Bu dalmatinimiz dona-dona xonligimiz sotildi dokaga. Ko'pini ham sotib qo'ydim uje, kaliflar sotilib bo'ldi uje. Kaliflar har doim birinchi bo'lib sotilib bo'ladi. Mana karlik sametsimiz. Buni ham qaysigadir farqi beraman. Bu narsalar mana bizda hozir. Kerak bo'lsa kelib o'rasiz.